Assalomu alaykum hammaga. Bugun 15-iyun. Fransiyadamiz. Germaniyadan yuk olib keldim. Issiq. Fransiyaning janub tomoni, O'zbekistonda Qashqadaryo, Surxondaryosiga o'xshaydi. Marsel shahri dengizga yaqin. Juda issiq havo. Remellarimizni yechib tayyorlab qo'ydim. Hali endi tushirishni boshlagan yo'q, endi tushirishni boshlasa ichkariga chaqiradi. Men remellaringni olib tur desa, ichkariga remellarni olib turamiz. Yo'qsa cheki yopib qo'yamiz, cheki yopib qo'yadi. Tugatgandan keyin o'zimiz joylariga joylashtiramiz. Issiq. Tezroq tushirib, boshqa yukni bersa, yukni olib qochish kerak tomonlardan. Sigara chekishyapti, endi chekib olaylik. Keyin tushiramiz deydi. Bo'ldi, chekishamiz. Endi yukni tushirib bo'lsak, mana buni yopib qo'yishimiz kerak. Papasning xavfli gap deganimizni ochib qo'ydik. Şu an kirib keldik. Archalari zo'rda. Do'p kiyganga o'xshab. Hamma joyda o'ziga yarasha narsa bor. Mana o'zimizda archalar bo'lardi, oldin bunaqasi bor. Dengizga yaqinligicha mana chaqaloqlar ko'paygan. İki kishi tushirishni boshladi. Remellarni o'zim olib turaman ekan ichkarida. Mana bir yo'l yig'ishtirib. Rezinkalarimiz bor mana. Tagiga qo'ygan. Rezinkalarimizni ham eslatamiz. I can take. Chachilib ketadi-da, keyin o'zim yig'ishtiraman da. Bir pasda tushirib. Keyin ular olgan. Remellarimizni yig'ishtirib tursam. Keyin yaratasan. İki madde gelirse iki de iş geladi pastapda. Remeler cayla oldu iş. Yani şu rezinkeler kaldı. Şu rezinkeler de
pemburu bang. Yo'q, from Algeria. Algeria bang. Bu Algeria. Muslim. Muslim. Alhamdulillah. Assalomu alaykum. Waalaikumsalam. Biz tushirgan pogrushche devoli Algeriyadan ekan. Algeriyalar biz nima-yu, musulmonlar-ku. Biz dokumentimizga yozilgan-da, firmaning nomi. MM Algeriya deb yozilgan edi. Algeriyadamisan desam, Algeriyadanman dedi. Assalomu alaykum. Mana bo'ldi. Shu bo'ldik. Endi mana sekin tent yopamiz. Remellarni yechirib oldik. Tent yopsak, sekin chiqib ketamiz. Keyingi yukimiz qayerga bo'lishini bilmaymiz endi. Rahbarlar aytadi qaysi tomonga ketishimiz. Tayyormiz mana. Keyingi reysga tayyormiz.